Well, let's discuss that in more detail with our correspondent based in the Ukrainian capital, Kyiv. BBC muxbiri Hugo Bachega tongi televizion dasturga Kyivdagi mehmonxona tomidan intervyu berib turgan vaqti Ukraina poytaxtiga raketa kelib tushdi. Poytaxt Kyivda bir necha qanotli raketa portlagan. Ukraina rasmiylari 5 tinch fuqaro halok bo'lgani, 32 inson yaralanganini xabar qildilar. Havo hujumidan ogohlantirish sirenalari butun Ukraina bo'ylab 3 soat mobaynida tinmadi. Portlashlar g'arbdagi Lvov, Ternopil va Zhytomir shaharlarida, Ukraina markazidagi Dnepr va Kremenchugda, janubdagi Zaporojye va shimoldagi Xarkov shaharlarida ro'y berdi. Ukraina harbiy qo'mondonligi xabar qilishicha, Rossiya butun Ukraina hududiga qarata 83 ta qanotli raketa otgan. Shundan 43 tasi urib tushirildi. Ukraina bosh vaziri so'zlariga ko'ra, mamlakat 8 mintaqasidagi 11 ta yirik infrastruktura inshooti nishonga olingan. Rossiya Ukrainani elektr ta'minotisiz qoldirishni maqsad qilgan. Prezident Zelenskiy Kyiv markazidan video murojaat e'lon qildi. Unda u Rossiya Ukrainani yer yuzidan supurib tashlamoqchi deb aytdi. BBC muxbiri Sara Reinsfordning yozishicha, ushbu raketa hujumlari Rossiyaning shanba kungi Qrim ko'prigiga bo'lgan hujumga shafqatsiz qasosiga o'xshaydi. Bu fikrni prezident Putinning o'zi ham tasdiqladi. Сегодня утром по предложению Министерства обороны и по плану Генерального штаба России нанесён массированный удар высокоточным оружием. 8 oktyabr kuni Rossiya o'ziniki hisoblaydigan Qrim yarim orolini Rossiya bilan bog'laydigan avtomobil ko'prigida portlash ro'y bergan. Ikki qatorli avtomobil yo'lining bittasi o'pirilib tushdi. Temir yo'ldagi yonilg'i vagonlarida yong'in kelib chiqqan. 3 inson halok bo'lgani xabar qilindi. Keyinroq avtomobil va temir yo'llarda qatnov qayta tiklangani xabar qilindi. Rossiya ko'prikka hujumni terrorchilik xuruji deb atadi.